36 milyon ekan mana bosh. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Lazbek va siz ko'rayotgan kanal bu Lazbek uz kanali. Biz esa har doimgidek Samarqand mashina bozoridamiz. Yangi yil ham yaqinlashib qoldi do'stlar. Sovuq tushyapti. Biz esa tempni tushirmaymiz. Hozir savdo avjida, ko'pchilik bozorda juda ham ko'p mashina kirgan. Shunga qarab oladiganlar ham juda ko'p. Mana savdo ham bo'lyapti mashinalar. Biz albatta sizlarga sotilgan mashina narxlarini ham ko'rsatamiz. Videorolikning oxirgi qismida sotilgan mashina narxlari bo'ladi. Ya'ni Samarqandda aniq sotilgan narx ketgan, sotilib bo'lgan mashinalarni aniq narxlarini chiqaramiz. Videoroliklarimizni kuzatib boring. Hozirgi videorolikda Lacetti, Cobalt, Gentra avtomobillari bo'ladi, ya'ni ko'pchilik qiziqqan mashinalardan. Bir dona like bossangiz, biz bundan juda ham minnatdor bo'lamiz. Bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz belgisi bu bepul bo'lgan like tugmasi. Shundan bundan oldingi qismlarda biz sizlarga Damaslar, Matizlarni ko'rsatganmiz. Ko'rmaganlar bo'lsa, bu yerdan kirib ko'rsalar bo'ladi. Biz boshladik. 2011 yılda ishlab chiqarilgan oldimizdagi Lacetti, metallik setdagi Lacetti avtomobil turibdi. Xo'p, 1.8 lik motor. Qancha probeg aka bundan? 75. 75 ming yurgan propan, ha? Propan, 3-chi pokoleniya. Propan. Kraskasichi? Kraska yo'q. Pitno? Pitno bagajda bor. Bagajda pitno bor. Oldilari butun ekan, kraska. Faqat bagajda pitno bo'lgan joy bor. 2-chi pozitsiya. Aka? Xo'p, avtomobilni ichki ko'rinishlarini ko'ryapmiz. Biz harakat qilamiz sizlarga yaxshi avtomobillarni ko'rsatishga. Ba'zilar aytadi, aka, men bu avtomobilni ko'p olmaysiz, Lacetti'larni kam olasiz deb. Lekin biz harakat qilamiz o'sha. Agar sizga har kuni yangi avtomobillarga qiziqsangiz, Avtoelon o'z mobil ilovasini taklif etib qolamiz. Mana mobil ilovaga men kirdim. Har xil avtomobillar bor. Har kuni deyarli hozir mana 25600 ta avtomobil bor ekan. Yengil avtomobil, yuk avtomobillari ham bor. Avtomobillarni qidirish uchun mana yengil avtomobilni bosamizda qidirish tugmasini bosib, masalan, hozir men Lacetti'ni o'tiribman. O'zimga Lacetti qidirmoqchi bo'lsam, boshqa turdagi Lacetti, Chevrolet Lacetti mana qarang. Oson varianti, qidirishning eng oson turi. Qidirib topsanglar bo'ladi. Har xil Lacetti'lar chiqadi. O'zimizda masalan, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan koreyski Lacetti'lar ham bor. Mana Lacetti'larni xohlagan turini tanlasangiz bo'ladi, hamda telefon orqali mana telefon raqamlari ham bor. Telefonlari yozishsangiz bo'ladi yoki masalan, admin predlaga qilsangiz ham bo'ladi. Avtoelon o'z mobil ilovasi opsionalga siklaga shunday o'tasizlar, opsionalga shunday bosib ko'chirib olsangiz bo'ladi. Biz esa oldimizdagi Lacetti'dan ko'rsatishda davom ettiramiz. Narxi nech pul aka buni? 8.5. 8.5 so'rayapsiz, arzon bo'ladi. Naqd pulga, variantga, vikupga. Naqd. Faqat naqd pulga sotiladi ha mashin. Mashin shaharnikimi? Samarqand shahrida yurgan mashin, 65 talik propanda, bu aytib o'tdim. Ya'ni oshilib ketdi. Zapaskalari hali yangi turibdi ekan. Kelishib berasiz. Kelishamiz. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib o'ring deb. 91lik 532 6565 ga telefon qilishsa, kelishtirib olsanglar bo'ladi. Salomat bo'lasiz aka. Xo'p, oldimizda Lacetti avtomobil turibdi. Oppoq rangda 2007 yil. Koreyskimi bu aka? Kraskasi qanday? Ha? Kraskasi. Kraskasi yo'q aka. Olni ochmabsiz-da bitta. Tortmagan hali to'xta. Bu 1.8 lik motor, ha? 1.6 likmi? 2.3 motor. 1.6 lik motorda propan qo'yganmiz. Propan. Yili nechi? 7 yil. Revek. Narx 8000 so'rayapti ekan. Kojni salon. Koreyski 2007 yil, sidenya baglif, magnetofon jentrini qo'yilgan ekan, ichlari. Probeg ko'rinyaptimi? 250 ming yurgan. 250 mingmi aka probega? Ha. Xarajati bormi biron joyda aka buni? Davay. Motorlardan biron joyda xarajatlar bormi? Motor ochilmagan. Ochilmaganmi? Qadoylari yaxshimi? Stop optra qo'yilgan ekan. 65 talik propan. Xo'p, taglari
Zafaskalar bormi hammasi? Joyda. Qani bitta ochaylik qani kechib. Ha, mana. Zafaskalar yaxshi tastan, taglari yaxshi tastan turibdi ekan. Nech pulga beramiz? 8 ga. 8 ga? Variant kelsa bo'ladimi? Ha? Variant yukib ham kelsa bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Faqat narxga kelishamiz. Bo'ldi. Telefon raqam bu kishiniki ha, hozirgi. 97likmi? Ha, 97lik 9221177. 1177 ga telefon qilishadi. Mashin qayerda ko'rsa? Urgut. Samarqand Urgut-da. Salomat bo'lasiz akajon. 2009-yil oppoq rangdagi Lacetti avtomobil turibdi. Shu oldingizda naqshi o'rayotganmikan? Modi savdo. Modi savdo nomi 18lik motor. Mitanlari bilan. Motor qanday aka sassangiz? Xarajati yo'qmi? Yo'q. Kraskalarichi? Toza. Hech qanday, hech qayerda yo'q, ha? Pitnosi ham yo'q bunda. Yo'q, vashi yo'q. Shuning uchun 8000 so'rayapsiz. 8000 2900. Narxi 8000 so'rayapsiz. 2009 ga 8000 dollar so'rashyapti ekan. Ichlarini ko'rayapmiz buni. Ikkinchi pozitsiya mashin. Metani bor-a bunda? Metan bor. 150 ming yurgan-a? Metan mana 100 talikmi balon? 100. Xarajati bormi aka biron joyda? Yo'q, yo'q, fadoyi qilaman, jotki. Hammasi jotki. Jotki kerak faqat shunda. Nech pulga? 8000. Hozirroq kelishib berasiz yana. Shundanmi? 7.5 ga berasizmi yo'qmi? Yo'q, 7.5 ga o'ylab ko'rish kerak. O'ylab ko'rish kerak. Telefon raqamingizni aytingda. Yozdim. 93lik 725 0095 ga telefon qilishadi, faqat naqd pulga, ha. Faqat naqd pulga yo'q, variant yo'q. Variant yo'q. Variant yo'q, ha, naqdga salom aleykum. Ha, gapiring. Salom, platform. Alangali salom. Ufaga. Ufaga, fatishlarga, ha? Fatishlarga. Salomat bo'lasiz, aka. Lacetti. Yili necha aka buni yili? 2011-yil oppoq rangdagi. Ko'rsa bo'ladimi? Kaltish. Zavodskoy kraska. 2011 avtomat pozitsiyadagi luklik Lacetti ko'rsatyapmiz. Bunday bo'lsa 76 mingmi, 77 ming. Aka adashdingiz, 77 ming bo'libdi o'zi. Yetmiş yetti ming bo'pti deyma? Alo, yo'lini chekir. Kim yo'lini? Kim yo'lini? Mening hech joyda kraska. Metan qo'ygan mana. Zavodskoy remendda turibdi. Uchat remendda turibdi. 22 motor zavodskoy. Avtomat pozitsiyadagi Lacetti'ni ko'rsatyapmiz. 9000 kelishib berasizmi? 9000 dedilar. Arzonroq bo'ladimi? Mana metan. Subchatlari yana zavodga turibdi deydi. Deyaptilar. Xo'p, motor. Yana Lacetti yozilgan ekan. Mana. Chiroyli ekan sostanisi Lacetti'ni. Bekuga beramizmi? 3000 naqd bersa qolganini vekupga beramizmi yo'qmi? Yo'q, 3000 lagan vekupda. Nech pulga bo'ladi? 5000 bersa. 5000? Ha. Telefon raqamini aytasizmi? 94lik. 94lik. 186. 186. 17. 17. 77. 77. Salomat bo'lasiz. Xo'p, Lacetti avtomobillari qatoridan ko'rsatamiz. 2013 dedingizmi? Ha, 13. Avtomat. 1.6lik bo'lsa kerak edi bu bo'lsa. Xo'p, Lacetti'ni ko'rsatyapmiz. Avtomat pozitsiyadagi. Nazo olib tursanganmi? Luklik probegini ko'rsatib ko'ramiz. Aka, qancha probeg? 22600 yurgan ekan. Kraskasi bormi, yo'qmi? Javob. Kraskasi yo'q. Avtomat, ha. 1.6lik motor. Avtomat pozitsiyadagi Lacetti'ni ko'rsatyapmiz.
Narxi necha pul aka? 10000 ga beramiz. 10000? Varanjay ko'p. Bor. Kelsa bo'ladi, ha? Ha. 10000 dollar narxi benzinda yurgan, gaz qo'yilgan, mana shu olib tashlangan gazi. Boya chunki joyini ko'rdik-da, gazi bu yerda ham bo'lish kerak-ku joy. Yo, propan. Propan bo'lsa ham bu yerda. $10,000 narxi so'rayapti. 99lik 310 0222 ga telefon qilishadi. Kimga yoqsa agar variant V ko'p naq pul hammasiga kelsa bo'ladi mana shun. Gap yoqishiga sizlarga bog'liq. Do'stlar, assalomu alaykum. Sankt Peterburgda akalar. Azbeyga, Alponishaga, Shuriy akalarga salom. Gudup sentr ishchilariga hammaga alangalik salom. Bozor qanday aka, bozor? Aka, salomlar. Bozor zo'rmi, ha? Savdo bo'lyaptimi? Mashina olishga kelinglarmi? Mashina ko'rib. Arzon mashina olsa bo'ladimi, ha? Arzon aka, mashina yaxshi. Mana keldik, ko'rdik, Lazbergani topdik. Bo'ldi aka, nasib qilsin mashinalar. Mayli, salomat bo'lasizlar. Biz esa Lacetti'ni ko'rsatsa boshlaymiz. Oldimizda yil necha edi aka? 11-yil oppoq rangdagi Lacetti. Qancha probeg bunda? Probegi 100 000 yurgan, metan qo'ygan. Motor xarajati yo'q motorlarda? Xarajati yo'q, dadansa Mercedes salon. O? Qani? Kraskachi, kraska. Kraska o'sha yerda bor. Mana shu kirli odami. Xo'p, dakansa Mercedes salon dedilar. Qani? Bismillah. Oho, ana. Ana, mana sizlarga Mercedes salon polni ichi chiroyli qilingan ekan. Buni qara. Buni qanday orqaga silishda bo'ladi buni? Buni tortish kerakmi? Buni qara. Ko'rdinglarmi knopkalarni? Tana shu magnetofon yarashmayapti-da, bunga bitta katta magnetofon qo'yishga. Chotki turadi, sensorli. Hammasi o'sha letal chelakni kiygan. Bu hammasi o'rnatilgan, bu yerda ishlaydimi bular? Hamma narsasi ishlaydi, navorot. Navorotlar ishlaydi hammasi. 222. Yurgizib olaylik. Yurgizib olaymi? Ha. Ana. Uçurup koydu. Yani 100 oy mu? Kaçı da yaptı bunu? 8800 dakika. Kaçı ölmüyor? Peter'den bir paskara sebebi var. YouTube'u kurup duraydım. Haa. Bana ben nasıl denedik Rofka bularken? Hamas çotki. Navarotları boş. Dini abagrif koyken bu yada? Hamas işleydi. Tanirovka ruhsatnamalar var. Neç pul narxı maşın ne ki? 8800 dolar. 8800 dolar ge. Bana aslında tayyor Lacetti. Fakat müniş gerek. Fakat müniş gerek bana. Orkaları sizin gerçek kılınca bana tayyor. Dakınsın biz kılınca. Oldum az fakat. Bunu kare sabufer optra stop 18'lik bu sletliler yan bölüş gerek ya bunu içinde turup değil mi ana tayyor şimdi bu müzik aga aftiske çıkmasa böyle indi böyle böyle aga ne iş bulge veriyemiz aga bunu 8700 maaşı içe tayyor telefon rakamıyız 97'lik 406 14 önge telefon kılıçadı. Salamat bulas. Yeri ne için bu nakı? 14 mu? Kraskalar var mı bunda? Yok, bunun kraskalar. Ama utu burada o da oldu. Utmayla desem utadı da. Hop, mayla indi. Naklamız. Moşunu kursatmakçımız biz. Avtomat ha bu? Avtomat, avtomat. Euro avtomat mı yok azı mı? Euro, euro. Euro mu? Euro, tabii. Euro peki ne kadar gidiyor? Mitan ha bunda ha? Turt makarayı. Turt makarayı mitan. Turt mitan.
İşlerini kuramış hani. Ne de sen hazır? İşlerini kurayım bir tane çok. Gitiyor. Hani? Bismillah. Kaç kişi oldu sen abi? Yes, bu ne? Mamın çeki çaldı. Ya bana. Neç bunlar kaka bana? 8800. 8800. Arzon buladı mı? Kilşamız. Kilşamız. Orkasını açamız mı da? Bir tane bana. 75 TL'lik manca. Aka variant ke veramiz mi yok mu? Kelsa uramiz ha variant ke ham. Bekup ke ham bo'lsa bo'ladi. Telefon raqamini aytib olasizmi? 93lik. 352. 25 75. Ga telefon qilasizlar. Agar mana shu Cobalt yoqqan bo'lsa. 14-yil Cobalt. Xo'p, oppoq rangdagi Gentra avtomobildan ko'rsatamiz. Bu birinchi pozitsiya ekan menimcha. Gentra 2015 yılı ishlab chiqarilgan ekan. Birinchi pozitsiya 5lik 4-chi pokolenie metanlari bilan. To'g'ri aytdimmi? ABS tormozlari bor. Asia pozitsiyada ekan-da bu bo'lsa, bir Asia. Xo'p, tushunarli. Kraska pitno udaregan joylari. Yo'q. Hammasi rodnoy. Toza rodnoy mashina. Necha kilometr probegi? 73 000 bo'lyog'i yurgan. 73 000 yurgan Gentra'ni ko'rsatyapmiz. Balonları yaxşı səsdəyində kurabımız hala yuradı, bemalol, yəngi yox şey yaptı. Xop, salon içlərdən xərəsək birinci pozisiya. Ləkin çıxol qılıngan. Çıxol üstündən çıxol qılıngan ekən, radnoy maytafon turubdu. Radnoy peçkələri yonuq turubdu. Sıqqına içləri. Xop, Gentra'nın yana arxalarını kursatamız. Orqa bagajlarını. Bir tane kursattım. Orqalarını kursattım. Neç bunun arxı? 9,5 söyləyəsiniz, yəni kilişi biraz. Hı. Doğru mu? Naxıqa, variantıqa, vikubka. Hamasıqa olar. Hamasıqa kilişi buladı. Necə bir klient kesin? Bu yoğunu kilişim olamız ha? Variant ki bursun, neç pul pul veriş gerek boşlanmış ki? Ya boşluğa neç pul veriş gerek yapmanı da törmün pulu bol adam bursa bana kilasılar. Telefon rakamınızı aitin de ki? 573 11 37 telefon, salama duyulasak. Xo'p, Gentra avtomobillari qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. Mokra asfalt svet 2015. Qancha probeg aka bunda? 21 000 probeg. 1 euro ekanda pozitsiyasi. 1 euro pozitsiyadagi Gentra avtomobili oldimizda. Kraskasi qanday aka? Toza. Toza? Pitno ham yo'qmi? Pitnolari bormi? Yo'q, kraska pitno bo'lgan joylari yo'q ekan, hammasi radnoy. Adashib bo'ldi debdilar. Joralar, xo'p, mana bu Malibu rul. Tablo qop qora qilingan ekan. Hech nimani ko'rmaydi, men bu yoqdan yoqsam ko'rmaydi bani. Xo'p, maytafon o'ziniki, ikkinchi pozitsiya sidenkalar turibdi. Yo, yevroda shunaqa bo'ladi menimcha. 1 yevroda ham anaqa ikkinchi pozitsiya sidenkalar bo'ladi-da, kachta sifati. Xo'p, ichlarini ko'ryapmiz, chiroyli, yaxshi standda turibdi. Xo'p, orqasini ochamiz. Aka, necha pul narxi? Qancha aka narxi? Narxi? 10 000. 10 000 kelishiladi, ha? Ha, yana kelishamiz. Yana kelishamiz, ha? Pulnik turibdi mana. Qarpaqlar turibdi. Narxi 10 000 kelishamiz. Optra stop qo'yilgan ekan. Bilmam, zavodskoymi yo'q qo'yilganmi? 93lik. 341. 343. 343ga telefon qilasizlar. Variant vekup. Yo'q ekan. Faqat naqd pulga.
10000 kelishiladi. Oldimizda Lacetti Gentra avtomobili turibdi, 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Probegi qancha aka buni? 78000 yurgan benzinmi? Gaz qo'yilmagan. Ikkinchi pozitsiya. Toza 2. Sohtko ikkinchi pozitsiyalar diski bo'ladi. I oldilari u ishini qarang qanaqa shoy qilgan. Yana bir Gentra'ni 2 Ne anlıyorsam burası? Şimdi ki yanında ama bu boşka. Boşka şey sizden ki koyulgen, tünün kılıngen, mankatın koyulgen, tablo. Bıçak. Bu onu bana çok tıkılı bar. Ne kadar kadar kaç şöyle bar. Bu konu uçadı bunu. Malum konuşursa gerek. Aqsa lekin anisi 79000 ko'rsatdi. Probegini. Benzinda yurgan Gentra'ni ko'rsatyapmiz, orqasi tandirovka. Xo'p, taglarida zapaskasi bor, gaz qo'yilmagan, benzinda yurgan. Aka narxi necha pul? 1200. Kelishib berasiz yana. Variant kim kelsa bo'ladi yoki ko'pga? Faqat narxga kelishamiz. Telefon raqamingiz 91lik 524 12 09 ga telefon qilishadi. Salomat bo'lasiz aka. 16-yil Gentra avtomobili oldimizda turibdi. Oppoq rangdagi Gentra. Probeg necha aka? 1 euro pozitsiyada 64000 yurgan. Kraskasi bor. Yo, kraskasi yo'q. Ha. Vakum işleri bu. Vakum işleri kılış gerek mi? Namcayı da mı? Bir euro pazitik. Kraska kayırda? Boşu cahide yok. Boşu cahide yok. Kogan detallarda kraska urgan cahide yok. Bunları yakışsa senin sürüptü. Euro pazitse. Hop salon içlerine uçağımız. İçi çiçirolik. İçi akvaprint kılıngan iken de. Bismillah. Telefonu verin. No metrin 91. 90. 604. 0901. 0901 mi? 90'lik fakat. SMS bo'ladi sizga. Avtoelon uz mobil ilovasi orqali mana shuna o'zingizning avtomobilingizni qo'yishingiz mumkin. SMS bo'ladi. Mana bu mashinaning egasining nomeri, hozir bu yerda avtoelonga ham joylab beryapmiz. Agar qiziqqanlar bo'lsa, avtoelon uz mobil ilovasini shunday ko'chirib olasizlar. E'lon joylashni 27 63 kod keldi. Mana kod joylandi, telefon qo'shildi. Avtomatik tarzda uje rasmli tushirasizlar va qo'shsanglar bo'ladi. Mana rasmga olamiz. Hozir rasm. Tayyor rasmlar bo'lsa ekan, masalan, tayyor rasmdan shundan qo'ysak bo'ladi birdan. Buni ko'rsatishga davom etamiz. Ko'ryapsiz buni. Ichlar yaxshisa, senda akvaprintlar qilingan, chiroylisa senda. Nech pulga beramiz aka? Kelishtiramiz, yetib beramiz aka. Nech pul? 830 beramiz. Nech pul? Beramiz, 8.5 mi? 8.5 8.5 gibi miydi mi? Ne şükür gibi oldu? 9 ile atrafı da mı? Telefon kılıyorsun. Telefon kılıçsın? Bu yagi rakamız gene. Variantken beramiz mi hake? Bu stop ne yakışsın mı yok anosu mu? Ya içi yanı bu buladı, tuman buladı ki bu hake. Yakıştı bu masaya geldi. Kurgan bir sözü ki içi tuman ki bu kola. Moshi qayerdan ko'z aka? Sharmi? Bulung'urmi? Aka yil nechi buni? Yangimi hali? Yangi. Oldini ochamizmi bitta?
Birinchi pozitsiyami? Birinchi pozitsiya Gentra 2019 chiqqan, qaysi oy chiqdi aka? Noyabr. 26 noyabr. Hali bir oy ham bo'lmabdi-da, значит, a? Hop. Sotyapsiz. Qancha bo'ldi probek? 4000. Nech pulga sotamiz? Kartoshkali bormi? 120. 120. 120 million. Xo'p, 120 millionga yangi Gentra. Ana, qo'shxona yangi tablolarda 2018 dan boshlab yangi magnitofonlar qo'yilgan, birinchi pozitsiya Gentra. Op qora rang ekan faqat. Tuxsantortlik 474 3344 variantga beramizmi? Naqdga beramiz faqat. Arzonroq bo'ladi naqdga bo'lsa. Kelishsa bo'ladi. Zapaskalar tushmagan, kalpaklar taqilmagan, yangi Gentra so'raganlar uchun qayerniki mashina o'zi? Shahar. Shaharmi? Bo'ldi, telefon qilishadi, kelishib berasiz aka. Salomat bo'lasiz. Xo'p, Lacetti Gentralardan ko'rsatishda davom etamiz. 2015-yil ishlab chiqarilgan oldimizdagi Gentra avtomobili. Qancha yurgan aka probek? 34000. 34000 yurgan. Kraska pitno? Yo'q, yo'q, toza. Toza hammasi. Ular egan joylari yo'qmi? Yo'q, yo'q. Ikkinchi pozitsiya mashina? Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya diskala, balonlari o'rtacha sostenda desa bo'ladi. Xo'p, salon ichlaridan qaraydigan bo'lsak, ikkinchi pozitsiya mana. Chiqollari mana. Chiroyli qilib chiqol, yangi. Hop. Salafanda uğralgan, tayyor turibdi. Samarqand shahrining mashinasi ekan. Xo'p. Narxi nech bo'l? 10000. 10000 dollar. 10000 dollarga Gentra 2015 ikkinchi pozitsiya ko'rsatyapman. Benzinda yurgan avtomobil. Yana arzonroq bo'ladimi, kelishsa bo'ladimi aka? Naqdga kelishamizmi yo variant yuki ham kelishamizmi? Naqd faqat. Faqat naqd pulga telefon qilasizlar. 91lik 546 71 71 raqami. Samarqand shahrining mashinasi, to'g'rimi aka? To'g'ri. Mayli, salomat bo'lasiz aka. Naqd pulga kelishib olsanglar bo'ladi mashinani. Nexia 1ni yili yangiroqdan so'ragan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan oldimizdagi Nexia Sons Trambler. Kondisioner, metan gaz, hammasi bor. 141000 yurganmi aka? Shunday, shunday. Kraska joylari? Kraska ikkita joyda bor. Qaysi detallar? O'ng tomon qanotida bor, orqa bagajda bor. O'ng tomon krilo bilan orqa bagaj. Shunday. Qolgan detallari tegilmagan, a? Bo'ldi aka. Chizilgani uchun tepilganda urilmagan. Ha, tushunarli. Ichlari yaxshi sostenda ekan, lyuks. Chiqollari chiroyli, sostendagi Nexia 1ni ko'rsatyapman sizlarga. 137000 mana. Ye, bunaqa magnitofonlar ham bor ekan. Oqqa ko'rinishlari. Ular ostini akkurat sostenda ekan, mana qarasizlar bo'ladi. Ochildi orqasi. Ochildimi aka? Avtoelonda YouTube'da Lazbek Uz kanalida aka. Ikkita joyga qo'yamiz birdan. Narxi nech pul aka buni? Narxi? Nech pulga beramiz? Bakalashkalar bilan podarkaga. Ha, ko'p kirdik. Mashina bor, shunga qilingan. Temir balon 100 talik mana. Nech pulga beramiz aka? 5000 bo'lsa bo'lgan joyi. 5000 ga ketadi. Variantga ham beramizmi aka? Variant kupi bilan bir oy bo'lsa beramiz. Kupi bilan bir oy, ha? Bo'ldi. Telefon raqamingiz? Pul qo'shilmaydi. 5000 bo'lsa bir oyda to'g'ila bersam beramiz. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik. 342. 342. 71 71. 71 71. Aka bu 2018 19. 19. Ikkinchi pozitsiya mashin. Abeslarim. Lazbek. Lazbek. Aka Lazbek deb yozsa o'z biladi. Lazbek. Lazbekni o'zlari deng. Xo'p. Mashinda gaz qo'yilmagan. Nechi kilometr bo'lgan probeg aka?
19000 yurdi. Kraska pitno joylari. Yo'q, nechmi deyapsiz? 8800. 8800. 8800 ga Nexia 3-ning 2-chi pozitsiyasi beryapti mana. Qiziqqanda bo'lsa, kelishlar mumkin, hammasi radnoy turibdi. Bir pravegini mana 20 000 ekan, 19 000 deb aytishdi, o'sha Toki günlarcha 20 000 deb qopdi-ku. 1000 km qayerdan yuribdilar. Xo'p, ishlari yaxshi. 8800 so'rayapti. Xo'p, balonlari yaxshimi? Yaxshi. 20 000 yurgan Nexia 3-ni ko'rsatyapman sizlarga. 2-chi pozitsiya zavodskoy benzinda. Gaz qo'yilmagan. Arzonroq bo'lsa kerak, yana kelishib olasizlar o'zingizlar. Aka, arzon bo'ladimi bu? Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Telefon raqamingizni aytingmi? 93lik 603 11 10 ga telefon qilasizlar. Narx variant yo'q. Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi hammasiga, ha? Bo'ldi, salomat bo'lasiz aka. Xo'p, Nexia 3-chi mana bardog'i qizil rangidan ekan, 2017 yil ishlab chiqarilgan yuskasi. Zavod qo'ymi buni rangi? Kraska bo'lganmi yo'q? Polni kraska qizil qilingan, ha? Tushunarli, GBC rangdan, bunaqa rangda kraska qilingan. Detal almashgan, almashmagan? Yo'q. Detal olingan, kraska qilingan. Bo'ldi, buni ochamiz aka. Oldlarini ochaylik qani butun. Deslar chiqdi ekan lekin. Yamo. Chiroyli mashincha 1.5 motor. Metanlari bor. Avtomat pozitsiyadagi Nexia 3-ni ko'rsatyapman sizlarga. Detallar radnoy ha bo'lmasa. Radnoy. Salondan olib kraska. Salondan olib kraska qilingan mashina. Xo'p, ishlari bejvi salon. Avtomat pozitsiyada 30 000 yurgan. Ham chiroyli sostenda qilingan ekan. Ichlari unaqa qizillar chotkida turibdi-da. iPhone video registrator, orqa kameralar turibdi. Nech pul narxi aka buni? 8 kelishda beraman. 8 000 kelishladi yana. Yil nechi? 17 17 aka. 17. Agar narx musoning 7 ga ham beraman. 5 000 ga berasiz, ana bo'ladi. 7 000 ga berasiz. Faqat narxga 7 000. Kameradan uzib ketishdimi? Qo'yib beramiz yangisini. Ishlar turibdi. Nafaska qalib ichdim. Nafaska turibdi mana, metan turibdi. Orqalar bardoy svetdagi, mana Nexia 3 so'raganlar bo'lsa, 7 000 ga avtomat Nexia 3. Yomonmas, faqat kraska bo'lgan endi. Telefonni ayting. 728 93 33 93 33lik. 93 33 728 93 33. Nechi yil aka buni? 18. 2018 yil oppoq rangdagi Nexia 3 avtomobili oldimizda turibdi. Xo'p. Metan qo'yilgan ekan-a, qancha probeg bo'lgan? 60 ta. 60 ta? 2-chi pozitsiya. İkinci pozitsiya metan qo'yilgan, avislari bor. Kraska pitno toza. Kraska pitnosi yo'q. Toza mashina deb aytishyapti. Xo'p, zavodskoy diskalar turibdi, diska. Xo'p, salon ichlarini ko'ramiz. Ichlari lobkalik. Hammasi metan qo'yilgan. 61 000 km probeg. Qo'sh ochildimi? Nechi pul so'rayapti narxi? 8 000 kami bor. 8 000 kami bor. Narx pulga, variantga, yukubga. Faqat narxgami? Variant yukub bo'lmaydimi? Variant 1 oyga. Telefon raqam? 91lik 529 34 34. Telefon qilasizlar, kelishasizlar.